Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari, YouTube ishqibozlari, hoji akalar, hoji otalar. Ancha tanaffusdan keyingi mana videolarimiz boshladi. Inshaalloh kuniga ikkita, bitta, uchta videolar qo'yib boramiz. Xafa bo'lmaysizlar, tutib qolibdi hozir. Bittadan qiynalib yuribman. Xo'p, akalar, bugun hafta kuniga muborak juma. Hammalarimizni o'qigan juma ayyomlarimizni, jumalarimizni Alloh taolo dargohida qabul qilsin, oxiratimizni zaxira qilsin. Xo'p, hafta kuniga juma, 2025-yil 26 sentyabr, akalar. Videolarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'zimizni o'sha yangi bitgan qo'radan boshlayapmiz inshaalloh. Alloh barakotli qilsin. Xo'p, bugundan inshaalloh videolarimizni ham boshladik. Xudo xohlasa, ancha tanaffusdan keyin birinchi qo'chqorlardan, keyin soluqlardan boshlaymiz. Hozir bir qator ko'rsatib o'tib ketaylik mana. Soluqlarda, akalar, liderlaridan kelgan, hali videolar chiqqan yo'q bularni. Bittasi ham inshaalloh zo'r qo'zi, 6 oylikdan tortib 6 tishgacha bor. Xudo xohlasa. Hozir hammasini charchog'i bor, shuni hisobiga ozgina boshini ko'tarmayapti charchog'i borligi uchun. Ha, video davomida bulardan bitta bittadan vaqtimiz yetgancha qo'yamiz, akalar. Xo'p, bu qo'chqorimiz ikki tishga endi o'tgan. Quyruqlari ko'ringlar. Quyruqlari ikki tishga endi o'tgan qo'y. Tirnoqlari, tuyoqlari tekis tikka. Tishini bitta ko'rsatib qo'ying. Mana. Mana, ikki tishga yaqinda chiqargan. O'zi bilinib turibdi mulklardan ham. Hozir bo'ylariga o'lchab ko'rsatib qo'yaman. Bo'ylarini ham, bismillah. Ha, bo'ylarini yerdan. Ha. Ko'rib olaverasizlar. Akalar, nechini ko'rsalaring, bilasizlar mening prinsipimda, shunga pul bera olaverasizlar. Ha, kam yo ko'p demayman, men metrda aytmayman, mana yerdan. Nechini ko'rsalaring, shuni pulini berib olib qolaverasizlar. Ikki tish. Ha, uzunligiga ham bitta qo'yaylik, parametrlar chiqib kelaveradi. Hop. Ozgina chorsroq aybi. To'g'rilab oling. Ha, anday. Aybi chorsroq. Mana uzunligi. Hop, quloqlariga ham bitta metr qo'yib qo'yamiz, ha. Ha, quloqlarni ham bitta o'lchab bering. Kalsodan, akalar. Ha. 20. 20 bo'ldi. Kallalar oq yuzlik, ha, ikki tish, oq yuz, quloqlar 20. Quyruqlar lekin o'ta мощный, akalar. Mana. Разрез полный. Dum pum bunaqa narsa aralashmagan. Choti keng, qo'chqorlar zo'r. Qo'yga qarashi вообще ideal. Xo'p, buni ko'p cho'zmayman. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi, akalar, 10 million, 11 million 200 mingga доставка qilib uyingizga yetkazib beraman. 11 million 200 mingga. Qo'y yoqadi, boradi, pulini sanab berib olib qolaverasizlar, akalar. Ha, доставка si ham o'zimdan, inshaalloh yetkazib olib borib beraman. Ha, kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Xo'p, sog'liqlarimiz, akalar, keyingi partiyaga qo'yaman. Shuning uchun obuna bo'lib, laykni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ysalaring, ha, sog'liqlar, yaxshi sog'liqlar qo'yilganda ko'rmay qolmaysizlar, akalar. O'tib ketib qolibdi, ko'rmay qolibmiz, ha, degandaqa bo'lmaydi. Hammasini birma-bir o'ziga yarasha qo'yamiz, akalar. O'tkazgan vaqtlaringga rozi bo'lasizlar, akalar. Ha, sog'liqlar.